Uchun polni harakat qilamiz. Xudo xolasa. Sababi har qanday vaziyatda shu klientlar baraka topsa, biza baraka topamiz. Qayta jonivorlar, qayt, qayt, qayt jonivor. Mashalloh. Ha shunday Qozog'istonda Qorabuloqdamiz. Qozog'iston Qorabuloqqa degan joydamiz. Ha shunday qo'chqorlarimizni tashqariga chiqarib, ozgina yengillatib, Xudo xolasa bugun erta mashinga ortib O'zbekistonga olib boramiz. Kimga qo'zi qo'chqorlar kerak bo'ladigan bo'lsa, murojaat qilishingiz mumkin. Mana shu qo'zi qo'chqorlarimiz 250 dona. Xudo xolasa O'zbekistonga, Toshkentga kirib boradi. Alloh nasib. Ha, hayt. Mana shu qo'zi qo'chqorlar